3D printeridan chiqayotgan mobil uylar. AQSh do'konlarida halol mahsulotlar ko'paymoqda. Dronlar hosildorlikni oshirishda qo'l keladi. Tafsilotlar dasturimiz davomida. Siz Amerika ovozi telekanalini tomosha qilyapsiz. Birlashgan Millatlar Tashkiloti 18 yoshga to'lmaganlarning turmush qurishini inson huquqlarining toptalishiga tenglashtirgan. Bunday holatlar qashshoq mamlakatlarda ko'p uchrassa-da, Qo'shma Shtatlarda ham bolalar orasida nikoh haqiqat. Sara Tasnim tengdoshlaridan tezroq ulg'ayishga majbur bo'lgan. 15 yoshida otasi uni 28 yoshli odamga turmushga bergan. My dad had become involved in a very kind of like Otam bir kultga qo'shilib qolgan edi. Islom dinidan alohida qandaydir guruh. Qizlarning vazifasi xotin va ona bo'lish deb ishonishgan. Tasnim bizdan asl ismini bermaslikni so'radi. Uni nikoh qildirib, eri boshqa bir mamlakatga olib ketadi. We left the country, went back to where he Meni o'zi tug'ilib o'sgan mamlakatga olib ketdi. 6 oydan keyin qaytib keldik. 16 yoshga kirgan homilador edim. Nevada shtatida rasman nikohdan o'tdik. Depressiyaga tushdim. O'zim bilan teng qizlarga ko'zim tushsa, qana endi o'shalar kabi erkin bo'lsam degan xayolga borardim. AQShda minglab boshqalardan ham shunday hikoyalar eshitasiz. Aholini ro'yxatga olish byurosi e'lon qilgan so'rovda 2010-2014 yillar oralig'ida 15-17 yoshli 78 ming amerikalik bola turmush qurganini aytgan. Bu muammo, chunki ular ko'pincha maktabni ham bitirmaydi. Qashshoqlikda hayot kechirish ehtimoli 31% yuqoriroq. Yosh qizlar ko'zi yoriganda o'zining ham, chaqaloqning ham hayoti xavf ostida bo'ladi. So'rovda AQShni boshqa davlatlardan ajratib turadigan ko'rsatkich ham bor. O'spirinlar ham oila quryapti. Erta turmush qurish hindistonlik va xitoylik amerikaliklar oilalarida ko'p uchrar ekan. Raqamlarning ko'rsatishicha aynan muhojir jamoalarida muammo keng tarqalgan. Muayyan bir dinga xos muammo emas bu. Bolalar nikohi barcha etnik guruhlarda uchraydi, lekin kelib chiqishi Lotin Amerikasi, Yaqin Sharq va Sharqiy Osiyodan bo'lgan oilalarda ko'rsatkichlar yuqori. Tasnim 2 farzandli bo'lganidan keyin ajrashdi. Meni ta'limdan mahrum qilishdi. Bugungi kungacha ta'lim olish uchun kurashib kelyapman. Tasnim hozir 37 yoshda, bolalari ulg'aygan, yaqinda qayta oila qurdi, lekin unga oson bo'lgani yo'q. Erkinligidan ayrilgan insonni qancha harakat qilmang, baribir butun qila olmaysiz. Tadqiqotchilarga ko'ra, bunday hikoyalar erta turmush qurish asoratlarini tushunishda yordam beradi.